Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Yine sağ gilamlarinden Atachenka White Tigris hünkârlı gilamimiz geldi. Hamma razmerlari bor. Kvadrat metrlarini optim narxlarda qilib qo'ydik. Xudo xohlasa kelsangizlar kelishtirib arzon qilib beramiz. Sifatli gilam, akrel tovarlar ham Prado artikulli sag gilami bo'ladi. Eni 4'e 5'liki, 4'e 6'liki, 4'e 7'liki, eni 3,5'a 5, 6, 7'leri. Hamma razmerlari bor. Pullarini girib beraman sizlarga. 15 kvadrat 3'e 5'lik zalimiz 2 milyon 300 ming so'mlik bo'ladi. Buni skidka bahosi 1 milyon 700 ming so'm, azizlar. Bir gilamdan 500 ming so'm skidka etib beramiz. Endi 4'e 5'lik olingiz bor, nangiz bor, joyingiz bor. 4'e 5'lik joyingizga 20 kvadratini 115 dan girib beramiz. 2 milyon 300 ming so'm bilan beshaladi. 4-6'lik joyingiz bor, 24 kvadrat bo'ladi. 2 milyon 760 ming so'm bo'ladi. 4'e 7'lik joyingiz 28 kvadrat bo'ladi. 3 milyon 200 ming so'm bilan dushaladi, eshik oldi bilan. Qalınlığına gap yo'q, yuvib siqiladigan gilam, orqalari ham kilisiz, sakni originali, saçaklı, kojalı, Prado artikulli oli. Seri svet, Atachenka rechunka. Hamma razmerlari bor. Telefon so'rasangizlar pullarini uylaringizga necha so'mga to'shalajagini aytib beraman. Sifatına gap yo'q, yine g'olni ko'rishingiz mumkin. Optim narxlarda kvadrati 150 bo'lgan g'olini hozir siz 115 ming so'mdan xarid qilasiz. Uyingizga dostavka ham qilib beramiz. Urgancha bo'ladimi, Xazarsa bo'ladimi, Bag'ata bo'ladimi, Qo'shko'pira bo'ladimi, любой yere dostavka xizmatlari ichida bo'ladi. G'olimiz cho'tki g'oli. Zakaz beringlar, telefonlarimiz 91lik 437 75 54. Xivada magazinimiz Ugolok kafening arqa tarafi, rayonning больницаning yo'lida. Xiva Jalata gilamlarida. Kelaverasizlar, optim narxlarda g'olib beraveramiz.